Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube foydalanuvchilari. Bugun sizlarda Begobod bozorini narx-navolari bilan tanishtiramiz. Begobod bozorida hozircha yomg'ir, lekin bozor avjida. Xudo xohlasa, kuzatib boringlar. Yaxshi videolar qilishga harakat qilamiz. Narxlarni chiroyli qilib yoritib beramiz. Ko'rib, xudo xohlasa, layk bosib, qo'llab-quvvatlab tursalaring, bundan-da zo'r videolarni chiqarib boramiz, xudo xohlasa. Qani, bo'lmasam boshladik. Mana, hurmatli obunachilar, Begobod bozori. Hali mashinalar ko'p kelgani yo'q, mamaylar ham to'lib ketadi hali. Endi soat 1, 1:30 bo'ldi. Bugungi число miz 17 dekabr. Hozir pastga tushib, narx-navolarni bir qator so'rab, sizlarga yorib beramiz. Assalomu alaykum. Nechi pul ekan bu xurmo kimda? 6000. Ya kelishib olsak, manga birinchi uni xurmo sotilishgan demoqchiman. Olmani kelishib olsak, yarmini kuzatib, mana bu ketaverasiz. 6000 deyapti. Просто man bir ishonarli odamga bersam, yashil 10 mingdan sotib olganman. Hozir sizga 10 mingdan bersam, bir xil odam qonni og'riyapti-da. Aka, nechi pul qilyapsiz? Olganmiz mana shu ashyoni. Xurmoni nechi pul qilyapsiz? Aka, 6000 so'm so'rab olavering deyapti. Men savdo qilmadim, aka. Men olma savdo qiluvdim, bermadim. Aka, bitta yesam maylimi? Bemalol 10 ta. Assalomu alaykum. Nechi pul ekan bu ikki olma, akalar? U beshiti bor unisi, aka. Ha, bunisi. Volosagini qilsin. Ko'ringchi. Nechi pul bunisi? 8000 kam bor. 8000. Bering, aka, yaxshi pul berdi demadik. Yo'q, yomon pul bermadingiz. Bundan bormi yana bu? Mana shu Uyda? bor hozir. Bor shumi? Bozorga kelganmiz bu. Ha, bo'ldi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nechi pul ekan bu semirang olma? 6000. 6000. Maydasichi? Foydasi 3000. 3000. Savdo qilishdimi, qilishmadimi? Nechi pul bo'ldi buni? 5200 so'm bo'lsa qildi, 2200 so'm bo'lsa. 5200 so'm yirigini, bunisini 2200 so'm. 2200 so'm. Rahmat. 29 kilo chiqdi, 13,5 kilodan bo'lib berish. Bitta bo'lib bo'lib olib. Nechi pul ekan bu bo'yki olma? Xaridor demadi, mana 2 metr narida kuzatib turib. 7000. Bir odamda 12 ta ol. Sababi bo'shatganimni ko'rdida. Bunga buni qo'shmaganman, qisqasi. Maydasichi bu? Maydasi 5000. Maydasi 5000, bunisi 7000. 7200dan berdingizmi, to'g'ri? To'g'ri, dangal buni 8 beryapganman. Hadi 7,5 ming. Nechi pul ekan bu? Olma, bu ekan. Bor, 9000 ekan. 9000 ekanmi? Kartochka nechi pul? Kartochkami? 9000 ekanda. So'rayverasan. Nima degani bu? Nima degani bu? Bu kanistan. Bundan bormi yana? Boshqa yo'qmi? Ha, yaxshi. Bu semiraga nechi pul? 4000 deyapti. 4000. Savdo qilishdimi birontasi? Aka, bu ikki olma nechi pul ekan bu? Nechi pul ekan bu ikki olma? Bunisi? 6000. 6000? Bunisi-chi? Bir xil. Bir xil. O maydasini yo'q. O maydasi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka, qalaysiz? Charchamadingizmi? Nechi pul ekan, aka, bu mayda olma? 4000, aka. 4000. Savdo qilishdimi? Savdo qilishdi. Nechi pul? 28. 28. 3000ga roziman dedi. 2,5 mingdan pul bermadi, to'g'rimi? Assalomu alaykum. Shunga rozi. Nechi pul ekan bu ikki olma? Man o'shani shu mollar foydalanib qolsa yaxshi bo'ladi-da. Inson Bunisi yaxshi ham bo'ladi. shunaqa? Ham quruq emas, men so'rayman senga. Agar mabodo Savdo uzoq qilishdan desa, birontasi? bo'yki bor-ku. Savdo qildim birontasi? Savdo Bilasan, qayda, kim qayerga qilyapti bilasan. Nima qilib bilan doim birga. O'shanga shu bolaga qilib berib yuborsang, bilasan, birodar, oldi. Undan bormi aka, yo'qmi? Bilaman, telefon qiladi. Bo'ptimi? Olti yo'q, boshqa bir ko'proq bormi? Shu ish qilib, kim bilan? Anaqa video qilyapti, YouTube'ga joylayman. Sotavermayli endi. Borishi Ya, ertaga boramizmi? Nechi pul aka kelmaydi olma? 5000 kam bor aka. 5000 kam. Semir akachi? Jahon semirga qancha? 3,5. 3,5 ekan. Nechi pul ekan Semir aka? Semirniki 6,5 kam. 6,5 ming. Savdo qildim bir otasi aka. So'radim. Aka 4000 so'radilar, yolg'on bo'lmasa. 4000 so'm. Bundan bormi yana yo'qmi? Ko'pmi yo uydami? Hozir bu yerda 400 kilo bor. Uydachi. Uyda bor. Qancha bor? Nomer berasizmi YouTube'ga video qilib? Yo shart emasmi? Farqi yo'q. Ayting nomeringizni bo'lmasa. Men yo'qdan ol. 97lik. Hop. 372 372 22 78. 22 78. 2 tonna atrofida oshiroqdir. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. 6,5 kam. Kamini ish qiladi. Kam ozroq kam. Qizil olma kimdan aka? Aka qizil olma sizlardan emasmi? Sizlardan emas. Ketdim. Nechi pul ekan bu bo'yka aka? Bo'yka nechi? 10 ming deyamiz. 10 ming. Nechi pul ekan aka bo'yka olmalar? Narigi undamasa? Yo'q, aka, uchalasi yer ekan, aka. 57 dan bermadi. Bular 57 dan bermadingizmi? Yo'q, mana bitta maydani qo'shib olaman. Ha, Mayda hammasi. emasda mana. Ha. Mana ekan aka. Buni o'zi nechi pul deyapsiz? Bundan bormi uyda yo'qmi? Yo'q, mana shu. Bor shumi? Mana shu xolos. Yog'i tugabdi. Kuryerim dedim. 5 so'm sizdan 5 so'm. Yo'q, yo'q. Bering endi. Nechi pul ekan bu? Nechi pul deyapti? Nechi pul deyapti? Buni olib berasiz. So'rashyapti. 4,5 mingga so'rayapti. Bo'pti, olib kelaveraman. Shu bu olib kelaman qisqasi. Bo'laveradimi? Aka baraka. Bering, 4,5 mingdan yaxshi olma. To'g'riga ozgina foydalanamiz. Dangalatish keladi. Vakolat berib qo'yadi Naringga zakolat berib qo'yaman. Berasizmi mani? To'g'risini aytayin aka. Buni bir hafta oldin, 5200 so'm bo'lgan yerda man aytdim, yo'q, kerak emas dedim. Mana bunday ekan, mana bunday ekan. Mana shu olma o'g'lim. Bu nerga birinchi. Yo'q ekan, bir palkalik o'sha. Narxlar har xil. O'g'irlarga qarab kelaveradi. Aka Semir aka nechi pul ekan? Sizlardan emas? Mana bulardan. Nechi pul aka Semir aka? 7000 ekan. 7000. Bo'ykachi? 6,5 ming olma. Boka 5000 so'm. 5000 so'm. Bu 6000 bepoyda. 5000 ozgina kami bor. Shu yaqinroq qilib aytsangiz aka, yaqinroq. Ikkita korobkada boyka, 5 ta simirenka, bitta ikkinchi sorti bor. Ikkinchi sorti Bundan uyda bormi boshqasi yo'q. Uyda bormi yo'q? 3-4 yashada qoldi xolos. Ha, ko'p qolmadi. Menga bitta odam bilan gaplashganim yaxshi. Agar unday qilsa hamma ular shunday bo'shatib qo'yadi. Nechi pul ekan aka bo'yka olma? Bo'yka olma nechi pul ekan? 8000. Yoshdagilar hammasi bir xilmi aka? Bo'ladimi? Necha yoshida bor? 13da. Aka nechi pul qilyapsiz? 4000. Nima bo'ldi aka? Nechi pul ekan aka semiranka olma? Semiranka 6000. 6000. Ko'cha bo'ykasi. Bu 4000. Mayda. 4000. Bundan bormi yo yo'qmi boshqa? Uydami? Uyda bor, uydaga sotmaymiz. Bu mashinadegisini sotaveraylik. O'liga hep chiqish problema bo'ldi. Nechi pul aka bu mayda semiranka? 3000 kam bor. 3000 kam bor. Kattasi yeriga. Kattasini sotdim. Nechi pul sotdingiz? Emas, mayli, ikkita Nechi pul sotdingiz maydani? Kattani. 4,5 ming so'm. Ol. Kimdan ekan bu? Aka, ko'ravering. Behi nechi pul aka? Behi 10 ming, ozgina kami bor. Ozgina behidan bormi yana boshqa yo'qmi? Mana bor maydarog'i nisbatan sal. Ha, o semiranka olmachi. Semeniki 5 ming kam bor. Semirankadan bormi uyda yo'qmi? Bor. Bundan emas. Xullas, Ko'proqmi? Mana video qilayotirdim hozir. YouTube'ga qo'yaman agar bo'lsa, nomeringizni qo'yib yuboramiz. Yo'q. Shart emasmi? Ko'p emas. Ko'p emasmi? Xo'p. Qayda ochildi? Ey, bu narsa olmam. To'xtang, o'rta, mashinani olib kelaman.